Assalomu alaykum. Hurmatli onlayn assistent YouTube kanali kuzatuvchilari. Xudo xolisi bugun qolib ketgan mavzuni o'rganib bo'ldik. Ana endi keyingi mavzuga o'tamiz. Ya'ni bitta funksiya bor ekan. Men ham o'rgatib ketish o'zimga lozim deb topdim. Ya'ni bu funksiya goto funksiyasi. Xo'p, goto funksiyasi bir oddiygina narsa, masalan, yo'naltirib yuboradi qaysidir joyga, qaysidir kodga yo'naltirib yuboradigan funksiya bu goto funksiyasi. Endi hozir men buni amaliyotda ko'rsatib sizlarga tushuntirib beraman. Si dasturlashtan fayl ochib olamiz Visual Studio'da. Masalan deylik. Bilamiz bundan oldingi darsda do while o'tdik, to'g'rimi? Hozir kelib shu go to funksiyasi orqali biz do while'ni aldaymiz, ya'ni siklni tugamasidan turib, sikldan chiqarib yuboramiz. Aslida esa har doim sikl bilamiz, shart qanoatlanmaganda yoki shartga to'g'ri kelmay qolganda sikl tugar edi yoki ichki break funksiyasini ishlatganimizda u to'xtar edi. Lekin hozir biz siklni tugatmasdan o'zgaruvchini siklni ichidan olib chiqib ketib qolamiz, ya'ni aldaymiz do while'ni. Keyin deydi, mana int deymizda a deb 10 degan ani unga tenglashtirib olamiz. Int tipidagi o'zgaruvchi a, ya'ni 10 ga teng deb olamiz. Va bu yerda qayd oldingi dars do ni o'tgandik, shunga do siklni ochamiz edi. A tengimizda a plus 1. Undan olam ikki bitta narsa qolamiz, ya'ni while qachongacha a teng bo'lmaguncha, masalan 20 gacha deylik. Ya'ni a 20 ga teng bo'lganda sikldan chiqadi. Hozir buni biz print qilmaslik osonroq bo'lishi uchun print test qilamiz, deb masalan foizda deymiz. Bizga ana print qilib bersin. Mana bu yerda nuqta bir qolib ketdi bizda. Mana 20 soniya chiqdi. Sikl aylandi. 20 ga teng bo'lganida dastur tugadi va print qilib menga ani chiqarib berdi. Xolos, yana bitta siklda nima bo'layotganini ko'rishimiz uchun hamma kimdir foizda qilib bundoq qilib ani tiqishtirib ketamiz. Ammo bizga endi kerak emas, faqat mana 10 dan boshladi, tushdi, 11 bo'ldi, iniq a ga 1 qo'shib ketdi, oxiri 20 gacha bordi, ya'ni bu sikl ichida bo'layotgan amaliyot a ning qiymati 1 ga ortib borishi. Ana endi kelaylik, biz go to funksiyasini ishlatamiz. Bu qolsin. Go to da avvalambor biz biron bir o'zimizga tushunarli bo'lishi uchun, ya'ni qatorlarga yoki qaysidir qatorni boshidan nomlab olamiz. Masalan, asosan label deb nomlashadi va ikki nuqta qo'yib qo'yishadi. Bu til bo'lsa yozsam bo'ladi. Masalan, online assistant deb yozsam bo'ladi. Online assistant masalan qator shu joydan boshlanadi deb tushunadi. Va hamki a plus 1 bo'ladi. Mamutga oldim, men print deb qilaman, izoh sifatida qo'shamiz. Sikl ichi amaliyot deb bizga izoh sifatida qilib bersin va printf bo'lsin deb foizdani printf ketursin va bizga bo'lsa, masalan, sikl tugashi uchun a 20 ga teng bo'lib qolish kerak, to'g'rimi? Hozir biz if deymiz, a teng bo'lib qolmasin bo'lsa, masalan, 15 ga teng bo'lgan bo'lsa, bizda go to funksiyasini ishlatsin deb online assistant ga yo'naltirib yuborsin. Xo'p, shunda mana bu yerda biz printfda bu yoqqa ham izoh qo'yib ketamiz. Online assistant qatori deylik. Slash n qo'yamiz. Slash n qo'shib qo'yamiz va nuqta bir qo'yib qo'yamiz. Hamma narsa to'g'ri bo'ldi. Ana endi run qilamiz. O'n birinchi qator. Значит, ana qilaylikchi. Ya'ni ikkita so'z bo'lgani uchun tushunmayapti sal. A, sikl ichi amaliyoti dedi. Go to bo'ldi. Bu narsa mana bu yerdan boshlanishi kerak edi. Ya'ni bizda faqatgina print edi, hozir sonni o'zini chiqarib qo'ydi. Online assistant degan narsani bu yerga qo'shamiz edi. Va mana clear qilamiz. Mana
yani. Yani şu an arabalar şu için onunla kapayalımız. Savaşmayın, savaşmayın. Mana sikl ichi amaliyoti. Natijani ko'rib olamiz. Sikl ichida 11 bo'ldi, 12 ga oshdi, 13 ga, 14 ga, 15 ga oshdi. Mana ko'ramiz. Xo'p, endi kodni tushunamiz. Sal pastroq tushirib olamiz. Ko'rinib turibdi, keyin qarab turasiz, mashinaga qarab tushuntiraman. Mana intida adgen o'zgaruvchini o'ngga tenglashtirib oldi va ekranga bitta sikl ichi amaliyoti degan so'zni qatorini chiqardi ekranga va ikkita slash n tashladi. Mana ikkita slash n. Bitta pastga tashladi, bitta buyoqqa tashladi. Tashlagandan keyin a teng dedi, ya'ni a'ni qiymatini bittaga oshir dedi. Buni qanday qilsam bo'ladi masalan? Qilsam bo'ladi. A'ni qiymatini bittaga oshir dedi. Oshir dedi va uni ekranga chiqarib qo'ydim. Printf dedi, foiz dedi. Mana 11 deb ekranga chiqardi. A'ning qiymati 11 bo'ldi. Va if dedi, a unga 15 ga tengmi dedi. Yo'q, teng emas. Значит, men pastdagi bilan solishtiraman dedi. Pastdagi bilan solishtirdi. A 20 ga tengmi dedi. Yo'q dedi. Значит, ishing davom ettirib dedi while ya'ni do while. Yana aniq qiymatini bittaga oshirdi. Shu vaqtda 12 bo'ldi, keyin 13 bo'ldi, 14 bo'ldi. Oxiri 15 ga teng bo'lib qoldi-ku. 15 ga tengmagandan keyin bitta printf bor dedi. A ni ekranga chiqarib qo'ydi va if dedi, a 15 ga tengmi? Ya'ni to'ppa to'g'ri bizda hozir a 15 ga teng bo'lib qoladi. Mana qatorga keldik. A 15 teng bo'lib qolgan bo'lsa, go to'q endi sikldan chiqarib ol. Ya'ni mana bu narsani sikldan tashqarida qildim. Agar buni sikl ichiga qo'yganimda tepaga qaytarib yuboradi. Pastga tushirib yuboradi, onlayn assistent qatoriga jo'natib yuboradi. Mana onlayn assistent qator degan printf bo'lgan ekranga so'z chiqdi, bitta slash tashaldi. Tashalgandan keyin aniq qiymati shunday ekranga chiqarib qo'yildi. Go to funksiyasi shu edi. Yana bitta endi go to ni random bilan umumlashtiraylik. Kelinglar, sal ko'proq narsa o'rganamiz shunda. Mana bitta include deymiz, masalan, std lib deymiz, .h deymiz. Xo'p. Bilasizlar, std lib bu shunchaki random ishlatish uchun kerak bo'ladigan funksiya va random yana bitta kutubxonasi bor, uni yozmay turaman. Avvalo natijani ko'ramiz, keyin solishtirib dastur xato ishlaydi hozir bizda. Xatosini ko'ramiz va nima uchun o'sha kutubxona kerakligini yana bir marta bilib olamiz o'zimiz uchun. Xo'p. Int dedimda a degan o'zgaruvchi oldim. A tipidagi o'zgaruvchini oldim. Va while qo'yman deb, masalan, xohlagancha aylansin desek. Mamatga masalan run deb boyidagi go to ni anaqasini qo'yib qo'yamiz. Va dedim a deyman run grant foiz. Mana buni tashlab turaman hozir bizga go to ni go to ishlab ko'rishimiz kerak. Run deymiz foiz. Masalan necha 90 plus 10 ya'ni ikki xonali sonlarni olsin dedim. Va printf deyman. Foiz dedim zade. Ani kanı çıkarıp koyadı. Bu apşe taşı biz mamanı oraya alıp taşıyımız. Bizi takrarlanan uç operatör seçtiğimiz. Go to onu takrarlanan uç operatör kurunu şekil tıramız. Aşıp çöp taşıydık mı? Yani kur değil. 92 konu lisadan oladı. Bitti sonra bir ekranı çıkarıp koyadı. 51 sonra ne oldu? Yana bitta narsa, yana 51 oladi. Ya'ni bizda bitta narsa bor edi, ya'ni include time.h degan narsa bor edi, to'g'rimi? Time.h va mantiqki biz har safar random har qachon o'ylashi uchun sirand qo'yadiki time deb chiga 0 yozib qo'yadiki null deb yozib qo'ysa ham bo'ladi. Mana har safar qo'yamiz har qachon o'ladi 29 32 ko'rib turibsizlar. Xo'p. Bizaga endi ko'rasizlar, bu bir marta ishlayapti. Bizaga shunaqangi son kerak, masalan, qanaqa son olsin u 70 bilan 75 oralig'idagi sonlarni chiqarsin deyman. Mana shu 90 plus 10 ichida 70 bilan 75 oralig'ida bo'lsa-gina menga ekranga chiqarsin deyman. Xo'p, mana endi yozamiz hamda. Endi boyiga rent degan go-to'ni boshlanishini yozib qo'yamiz. Qayerga jo'natib yuboradigan qatorimiz ani. Endi yozaman. If deyman. A katta bo'lsa 70 dan va a kichkina bo'lsa 75 dan. Kelik kichkina teng bo'lsin deylik. 75 dan bo'lsa
printer yap. Ekranga chiqarsin. Yoki unaqa bo'lmasa, umuman aloqasi bo'lmasa, bizga go to'qisinda rand degan joyga jo'natib olsin. Mana mana shitta hozir takrorlanuvchi operator, ya'ni while vazifasi bajariladi. Qarab turasizlar. 71 sonni chiqardi. Agar men bilan o'p tashaganimda ekranga hech narsa chiqmasligi mumkin edi. Ammo o'p tashlay masalan. Hech narsa chiqmadi, chunki boshqa sonni o'yladi. Umuman boshqa sonni o'yladi. Boyga narsani qaytarib qo'yaman. Menga kerakli narsani o'ylash kerak-ku, to'g'rimi? Mana. Nima bo'ldi? Mana 72 ni o'yladi bu safar. 73 ni o'yladi bu safar. Ya'ni mana shu yerda takrorlanuvchi operatori, ya'ni while yoki for funksiyasi vazifasi bajarilyapti. Kerakli mana bitta necha marta go to kelgan hisoblab boramiz. Mana bitta biz hozir int deymizdek count degan bitta o'zgaruvchi olaylik va count 0 ga teng bo'lsin. Har bir mana bitta kelganida, ya'ni go to ga kelganida count ning qiymatini bitta oshirib qo'ysin va dastur tugaganda eng oxirgi marta eng oxirida printf tisinda men foizda marta go to dan foydalandim deb yozsin-da. Masalan, nima edi bizda countmidi? Count yozib qo'ysin. Amke slash n tashab qo'yamiz. Ekran bilan to'tala olamiz. Oy, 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 ketdi. Qadar xato qilib qo'ydimmi? Go to rant. Nima tekst ketib qoldi siklimiz bizani hozir. Ha, toppa to'g'ri, toppa to'g'ri, xato. Chunki men bitta ikkita narsa ishlatdim men. Mana bu ikkalasini else ning ichiga tiqib yuborishim kerak edi. Hozir bizda go to tushmagan, faqatgina countni qiymatini oshirib qo'yilgan va countni qiymatini oshirib qo'yilganda go'tuga chiqib ketgan qayta. Nima bo'lsa bo'lmasa chiqib ketgan. 75 mana. Men 23 marta go'tudan foydalan. Ko'rasam 23, demak, u sonni random son tanlagan va 23-sidagini bizga kerakli bo'lgan sonni ola olgan. Yana bitta tarafni ko'ramiz. 8 marta bu safar endi osonroq qiynalmabdi. 8 marta go'tudan foydalangan. Yana bitta tarafimiz 0 marta. Ya'ni birinchi sonni, birinchi o'ylagan sonni o'zi 73 bo'lib qoldi. Go'tuga umuman kirmagan. 23 marta. Qani eng ko'p 23 dan oshadi, 39 marta. Ko'rasizlar, bizni bir kech sanash ulgurmasimizda ham sikl 33 marta aylanyapti. Ya'ni sikl davomida o'zi go'tuga qayta qaytyapti. Ya'ni ko'rdinglar, biz go'tu orqali o'zimiz xohlagancha takrorlanuvchi operator yasab olishimiz mumkin ekan. Ya'ni while, for yoki do bilan ishlatmasligimiz mumkin ekan. Xullas, bugungi darsimiz ushbu narsalardan iborat edi. Qiyam biror-bir manfaat olgan bo'lsanglar, biror-bir ilm olgan bo'lsanglar, albatta olgansizlar, like bilan, podpiska bilan, izohlaringiz, savollaringiz bilan bizni qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Boshqa hech narsani sizlardan talab qilmaymiz. Sizlar bilan onlayn assistent va Samandar Xajonov bo'ldi. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr, salomat bo'linglar.